Do'stlar, bugun sizlar bilan Alisher 999BM va bugungi o'yinimiz sizlar bilan yana har doimgidek Car Parking va biz sizlar bilan o'yinni boshlaymiz. Hozir nima mashina olsam ekan deb boshimni qotirib o'tirgandim. Miyamga mana bu M6 keldi, BMW M6. Shuni olsam ekan dedim yoki Porsche. Porschening motori 1695. BMW M5 F90'ning rangi sal xunuk. Buni endi tuning qilaman, ham moyka qilishim kerak. Va mana bu tanisangiz kerak, chaqmoq maydondagi birinchi qismida, ikkinchi qismida vafot etgan poygachi. Va bizlarda yaxshi mashinalardan Niva bor edi. Niva hozir Niva Urban'im qani mening? Niva Urban. Shunaqa mana Niva mana bunaqa baloni prujina pastroq ko'tarsam ham ko'tarilmayapti. 1695 qilganman buni ham. Va hozirchalik menga yoqayotgan mashina Gelik. Gelikda chiqsam ekan debman, lekin bu juda ko'p drift qiladi. Mana shu mashinani men o'yin sizlarga bermoqchiman. Kim kanalga obuna bo'lib 9 yozsa, ana shu mashina yutib olishim mumkin va IDlaringizni menga qoldiringlar. Bo'lmasam biz sizlar bilan mana shu mashina olamiz. Motor kichkina ekan, pastroq. Afrika serveriga kiramiz. Nima bo'lsa ham ishqilib yaxshiroq mashinaga almashaylikda. Do'stlar, sizlardan iltimosim bor, kanalga like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Shu yilning oxirigacha biz hech bo'lmasa 200 ta bo'lishimiz kerak. Wi-Fi sal qotyapti, e'tibor bermaysizlar. Bu o'yinning boshidanoq mashina oynasi sindi. Bo'ldi, unga e'tibor bermaymiz va biz yo'limizni davom etamiz. Buni to'g'irlasa bo'ladi. Car Parkingda to'g'irlash bepul mashinalarning hammasini. Voy, Wi-Fi yomon past chiqyapti. O'zi bugungina pul tashlagandim, yana Wi-Fi yana pastroq chiqmoqda. Oy, bu yerda yaxshi mashinalar yo'q ekan. Menga yoqqani Lambo, lekin buni olib bo'lmaydi. Buni siz agar qanday olib bo'ladi desangiz, buni faqatgina iPhone telefondagilar olsa bo'ladi. Men o'zim Samsungda o'ynayman, S25 da. Buni faqat iPhone da olsa bo'ladi. Yo'q, bu serverda yaxshi mashina hozirchalik ko'rmayapman. Faqatgina i8 ko'ryapman. i8imni bormidi, sotuvdimmi esimda yo'q. Menimcha bor edi i8im. Voy. Yangi обновлениедagi mashinani arzonga sotib ulgurmay qoldik. Ha, mayli. Voy, i8 poyga tashlab ko'ramiz. Agar qabul qilsa poyga o'ynaymiz u bilan. Yo'q, Afrikada hech kim poygaga rozi bo'lmaydi. Shuning uchun salgina yaxshiroq mashina olib poyga o'ynaymiz. Keyingi safar qaysi mashina olishimni kommentariyada yozib ketinglar. Voy. Mana bu mashinani olsam ekan. Men xohlayotganim hozir mana bu. Bu oddiy bunda, motor kichkina, 907 ekan. Menda mana bunaqa bitta mashina bor. Rus tilida 21 VAZ 2114 четырка deyishadi rus tilida. Amal kelinglar, undan ko'ra unda ko'p tanlov qilmaymiz-da. Tinchgina Porsche'ni olib kiramiz serverga. Porsche chunki ot kuchi ham tezroq va tezroq yuradi. Nima bo'lsa o'zbek serveriga kiramiz. Chunki o'zbek serveri legenda, eng zo'ri.
Do'stlar, kommentariyada yozinglar. Men keyingi safar mening avtoparkimdagi 10 ta mashina bilan crash test qilmoqchiman. Qilsammikan yoki qilmasammikan, shuni kommentariyaga yozib qoldiringlar. Agar video oxirigacha ko'rayotgan bo'lsanglar. Oy. i8 kimda bor deb yozibdi. Bo'lsa ham men sota olmayman, chunki pulim VIP hozirchalik. Oho, poygachilar ham yig'ilib qolishibdi. BMW ga vezib tashlab ko'ramiz. Voy, Ahmed bilan o'ynasak mumkin. Maryam, shuncha igrok bor, lekin hech qaysi poyga o'ynamayapti. Islombek, Ahmed bilan o'ynab ko'ramiz. Kelinglar. Ot kuchimiz ham teng. 1600 masofaga o'ynar ekanmiz. Qana bo'lmasa men tayyorman do'stlar. Kameramni yig'amiz, boshlaymiz. Ketdik. Oy, BMW juda tez ekan, lekin Porsche'dan ko'ra. BMW oshib ketsa kerak deb o'ylayman. Oy, Porsche yaxshi, hozirchalik oldindamiz. Biz yutdik. Ana, va nihoyat biz yutdik. Endi bitta zapravka qilamiz. Mashinamizni bir almashtirib olamiz. Kelinglar, ungacha magazinni ko'ramiz, nimalar bor ekan. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz aka? Menga mana shu chipsdan berasiz, mana bu yerdagi chipslaringizdan. Va nihoyat do'stlar, biz sizlar bilan hamma narsani olib bo'ldik. Mashinaning ham benzini to'la bo'ldi. Eshikni ochamiz-da minamiz va eshikni qulflab qo'yamiz. Endi bitta astagina yurib shina qo'yamiz. Vov, yaxshi, internet ishladi. Хорошо, yaxshi. Mana bu haqiqiy mashina. Shu bilan do'stlar, bugungi videoni yakunlaymiz. Mening ham ishlarim chiqib qoldi. Keyingi videoda nima mashina olib chiqishimni yozib qo'yinglar. Va mana bu emblemaga qiziqqan bo'lsanglar, men Cristianoning fanatiman, shuning uchun ham mana shu emblema qo'yganman. Keyingi videoda ko'rishguncha do'stlar, xayr, omon bo'linglar, like va obuna bosib qo'yinglar.